Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi. Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 22-noyabr, payshanba. Shu oy boshida ko'plab mamlakatlar rahbarlari Fransiya poytaxti Parijda 1-jahon urushi yakuniga bag'ishlangan marosimda qatnashdi. Ilk global urush tarixda qolib ketdi, biroq shundan 21 yil o'tib, dunyoni qaqshatgan 2-jahon urushi ba'zi davlatlar uchun hanuz yakunlanmagan. Hududiy bahs Rossiya va Yaponiyaga tinchlik bitimini imzolashga imkon bermayapti. Yaponiya urush yakunida tortib olingan orollarni qaytarishga intilmoqda. Ayni damda Rossiya tarkibiga kiruvchi 4 orolni Tokio shimoliy hududlar deb, orollarni qaytarishni talab qiladi. Moskva esa uning bu hududlarga egaligi 2-jahon urushi yakunida imzolangan xalqaro bitimlar tomonidan tasdiqlanganini e'tirof etadi. Ikki mamlakat diplomatlari masala bo'yicha muzokara qilmoqda. Saxalin oroli so'nggi 160 yil ichida Yapon imperiyasi, Chor Rossiyasi, Sovet Ittifoqi va Rossiya Federatsiyasi boshqaruviga guvoh bo'ldi. Hudud ko'plab urushlarni ko'rdi, chegarasi va aholisi bir necha bor o'zgardi. Men shu yerda tug'ilganman. 7 yoshgacha Yapon oilasida tarbiya ko'rdim, dedi saxalinlik Masayesi Sirohata. Sovet qo'shinlari 2-jahon urushi so'ngida orolni to'liq qo'lga kiritganidan so'ng uning oilasi Saxalinda qoldi. Yosh Masayesi rus tilini o'rganishga majbur bo'ldi. Harbiy xizmatga chaqirtirilib, chegarani yaponlardan himoya qildi. Harbiy mashqlarda yaponlar kelyapti deb hayqirishardi. Qayerdan kelyapti deb so'rasam, menga ishora qilib kulishardi, deydi u. So'nggi yillarda Kreml Saxalin taraqqiyotiga ko'p pul sarfladi, ammo mahalliy aholining aytishicha, neft va gazga boy orolda odamlar baliqchilik bilan ham shug'ullanadi. Sovet paytida yopiq zona hisoblangan bu hududga sayyohlar kelib turibdi, sarmoyadorlar pul tikyapti. Sovet Ittifoqi tarkibida bo'lganmiz, shaharlar va fabrikalar qurganmiz. Odamlar bu yerga ishlagani kelib qolib ketishgan. Maktabdaligimda Yaponiya bilan aloqalar meni qiziqtirmasdi, deydi Saxalin davlat universiteti professori Sergey Prokopenko. Saxalinda koreys aholi ham yashaydi. Ular tarixni unutmagan. Oilamiz taqdiri fojiali bo'lgan, biroq fojia yolg'iz bizning oilaga kelmadi. Har bir xonadon boshiga kulfat tushgan, deydi Saxalin koreys markazi rahbari Oksana Pak. Orolga arzon ishchi kuchi sifatida yaponlar tomonidan keltirilgan koreyslarning tarixiy vatani bilan aloqasi sovuq urush yillarida uzilib qolgan. Oilalar hamon qovushmagan. Yaponiya koreyslarga yetgan zulm va jabr uchun to'lagan moddiy yordam qurbonlar oilalarga yetib bormagan. Saxalinda tug'ilgan bo'lsam-da, ajdodlarim Koreyadan. Tariximizni unutsak, o'zligimizni ham unutib qo'yamiz, deydi Pak. Tarixning turlicha talqin etilishi Kuril orollari bo'yicha Yaponiya va Rossiya o'rtasidagi munozaraning davom etishiga sabab bo'lmoqda. Ikki davlat qog'ozda hamon urush holatida. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Yaponiya bosh vaziri Shinzo Abega yil oxirigacha masalani oydinlashtirishni taklif etgan. Bu maqsadga erishish oson bo'lmaydi, deydi ba'zilar. Rossiya saxovatli mamlakat, eski qarzlardan ketishga tayyor, ammo o'z hududlarini berib yubora olmaydi. Hukumat xalq la'natiga uchraydi, deydi mahalliy muzey xodimi. 2014-yilda Qrimni o'ziga qo'shib olganlikda ayblanayotgan Rossiya hududini Yaponiyaga berib qo'yarmikan? Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Vashingtondan men Odil Ro'zaliyev. Xayr, salomat bo'ling.